Православные отмечают сегодня 11-12. Ada, xullas, man sizni sevgan qizim bilan tanishtirmoqchiman. Ha, yo'q, e. Faqat bitta но si bor, u детдом da katta bo'lgan. Voy, mayli, san nimasi shu bolam? Yaxshimi? Shu yerda uka Dilorom. Bu Dilorom, bu adam bo'ladi. Qizim. O'g'lim, mana nihoyat seni topdim, qizim. Necha yil oldin bozorda turib turdik. Lekin ketib qoldik. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ada, shunda bu mani singlim bo'lib chiqyapti. E, qanaqa singling? Uni yo'qotib qo'ygandan keyin seni asrab olganmiz. Ada, pastlar shunaqa sog'inib ketdi. Xo'p, to'xtang, bo'lmasam rost degan ekanmiz, bo'lmasam man uylansam bo'lar ekanda. Nima deyapsan? E, sani bilaman-ku qanaqaligingni. Sanga beradigan qizim yo'q. Voy, Dilorom nimadirdi? Adam nima desalar shu. Voy, 5 minut oldin ada yo'q edi-yu. Bang, bang. Это хук, выстрел из шести базук. Bang, bang. Это круг, вижу рядом тысячи рук.